06 bor ekan, yili 89-yil, 9-yilgi 07 bor. Mana 11 bor. Mana 11 sotiladi, 06 sotiladi. ...06 bor ekan, yili 89-yil, 28 million aytilyapti. Hozir sizlarga ko'rsataman ichlarini. Chetki mashina ekan. Hop, mana motorlari. Balon, yangi balon, sakatiska. Bir aylanib ko'ramiz. Motor qanaqa? Motor 03. 11 motor, usulini qilingan ekan. Hadovda hamma joyi yangi qilingan ekan. Tayyorlangan mashina. Xo'p, mana bu tarafdan ko'ramiz. Ha. Spaki buni ham olaylik. Pardasi bor. Eng zo'ri mana bu stenalar maza ekanda. Maza qilasizda. Yumshoqqina chiqol yaxshisidan qo'yilgan. Rezinlari bor, polik qilingan. 28 million aytilyapti, lekin mashina ham shunga yarasha qilingan mana pataloglarigacha. Sony magnitofon qo'yilgan. Mashina bunday olganga chotki qilingan mashina. Qisqa qilib aytsak, baribir savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Hamma joyi zo'r. Dena oldu ki abi? Telefon numarası zaten. 97'lik 535 7006. Savdoyu mu böldüm? 22. Nakhda fakat. Fakat nakh satıladı. 22 milyon savdo bugün verin bugün. Şuna karab gavla şey öresler. Bana 11 var. 71 yıl 30 milyon aytılı yaptı. Şimdi kuramız. Motor kanaka? 11 11 usulunda qilingan. Bir aylanib ko'ramiz birinchi mashinani. Aka aslidan ham to'xtamasdagi emasmi? Temirni mahallatsan. Endi sal odam ko'p, yamda zo'r. Tushirolmayapti. Tashqaridan normal mashina. 11. Balonlari yangi. Rezin pardasi bor, rezinlari joyida, chiqol taqilgan. Chiqolda ham bu ham yaxshigina yumshoq qinasi ekan. Oldini ko'ramiz. Oldiga keladigan bo'lsak, mana bar bor. Pioner magnitofon. Xo'p. Mejigar pult oldin qo'yilgan, hozir yo'q. Lekin video registrator bor ekan. 30 milyon aytili yaptı. Ben şuna kadar maşına. Maşın denovdu ki savdo bo'lgan yok, variant yok, metani bor. 4 davalon yangi. 4 davalonlarni ko'rdim, akkumulyatori ham yangi ekan. Telefon nomerini ayting. 97'lik. 226 23 faqat naqdga sotiladi, lekin kelishtirib beriladi. 07 bor ekan, yili 95-yil, 20 million aytilyapti. Kelishtirib beriladi. Faqat naqdmi yoki variant qilsa bo'ladimi? Variant kim gaplashsa bo'ladi. Balonlar holati o'rtacha. Xo'p, motor qanaqa? 03 motor, propan o'rnatilgan. Propan o'rnatilgan. Bir aylanib ko'ramiz mashina. Xo'p, mana orqadan ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Salon chiqol taqilgan va eski, yuvish kerak. Polik bor, rezin bor. Magnitofon yo'q. Salon radnoy 20 million aytilyapti. Mehr berasizlar hoziroq. Savdo bo'ldimi? Yo'q, bo'lgan yo'q. Bo'lgan yo'q, ha? Qayerdiki?
Altın soydu maşinası. Ötelişi bitti de öteledi mi? Atkız kımaydı. Öldü. Telefon nömerde ettin. 99'lik. 095. 83, 85. Şu rakamda telefon kıp gebleşesler. Prepana gaz. Bana 11 satıladı. 78. yıl ile 26 milyon aytili yaptı. Maşına lekin çıraylı durdu. Bana görüşüyle mümkün. Bana metanı bırakın. Hop. Balonlar halatı örtüçe. Aylani köramız indi. Bir tek kreske kılınken çıraylık yine kılıp. Pardası bor. Polit rezinleri joyda. Çıxol takılgen ikinci çıraylık yine kılıp. Magnetofon kanaka? Yaxşı işlaydı. Ötalışlar kanday? Bitti de taladım. Qayerda kim o'sha? Shurchiniki. Shurchiniki. Buni variant qilsa bo'ladimi? Variant yo'q bo'lmaydi. Faqat naqdda savdo bo'ldimi? Savdo 20 million. 20 million bo'ldi. Bermadingiz. Buni dokumentga problem bo'lmaydi? Yo'q. Qanaqa? Telefon raqamingizni ayting. 91 lik. 911. 911. 0142. 0142. Rantaziga barter qilsa ham bo'ladi. Ha, barter qilsa bo'ladi lekin, ha. 06 sotiladi, yili 85-yil, 25 million aytilyapti. Qip-qizil rang qilingan. Bu balonlari yangi. Kraska ham chiroyli qilingan ekan. 25 aytilishi, har bir savdo Tavzolaşasılar geliştirip herhalde bana nömeri 80'lik. Ana. Salonu çikolla çirolu sizden takılgen çikol. Rezene poli gibi gen. Ana aldığını görelimiz. Audio sistemi yok. Özellikle koyu olasılar. Lekin moşunu tuttu moşunu. Variant böyle adamı da var. Kılmakan oğlan bine kadar. Kılmakan oğlan bine kadar. Variant bölmeydi moşunu dene odan. Savda çi? Savda böldü mü? Savda böldü 2000 dolar. 2000 dolar gibi verilmedi. 25 milyon aytili yaptı. Telefon numarı zaten. Ana 07 sotiladi. Yili 2003 yil ekan. 35 million aytilyapti. Rangi oq. Mana motorlari metan o'rnatilgan. Motor qanaqa? Motor qanaqa? Motor. 06 motor. 5 tali korobka. 06 motor. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Bir aylanib ko'ramiz. Hop, metan o'rnatilgan. Bayoqlari chetib turibdi. Zapaskasi ham mana joyida. Bitta Jiguli bor. Hop, mana ichlari polik qilingan, rezinlari bor, chiqol taqilmagan. Ochilishlari zo'r. Bar qo'yilgan ekan. Audio sistemi yo'q. Xo'p, yaxshi mashina ko'rinishi. Savdolashasizlar endi 35 degan bilan 35. Variant bo'lmaydi bu. Brekoga gaplashsa bo'ladi. Savdo bo'ldim? 31,5. 31,5 ga bermadingiz. Qayerdiki? Qayerdiki mashina? Sarasiyoniki. Telefon numarınızı atın. 91 lik. 582. 49 98. Tayyor kere çıçkana kayıp top olmaydı. Doğru mu? Böldü. Bana 07 satıladı. Yeli 2002 yıl 30 milyon aytılı yaptı.
Motor qanaqa? Motor 0307. 0307 metan o'rnatilgan. Akkumulyator ham yangi ekan. Da aylanib ko'raylikchi. Bu balonlari yangi turibdi. Metani mana zapaskasi ham bor. Taygilari chirimagan. Xo'sh degan ekan. Kiramiz saloni. Saloni yaxshi. Rezini bor, polik qilinmagan. Zavodskoy o'zi magnitofon bo'lmar ekan-da bularga. Pioner magnitofon qo'yilgan. $30 million aytilyapti. Bu variant bo'ladimi? Yo'q-a, qayerdiki? Deno Kalelniki. Savdochi bo'ldimi? Savdo 23. 23 ga bermadingiz. Xo'p, telefon raqamingizni ayting. 99 lik 422 2471 07 so'raganlarga yili 2012-yilgi 07 bor. Narxi 40 million aytilyapti. Birinchi bir motorni ko'ramiz. O'ziniki. Propan o'rnatilgan, propan. Kraskasi qanday, to'g'a? Radnoy, bo'ldi. Balonlari ham holati yangi turibdi. Unda aylanib ko'raylikchi. Qanday aybi chiqar ekan. Lekin 40 million aytilyaptimi, bu aybi bo'lishi mumkin emas. Endi. Aybi bo'lsa 40 million bo'lmaydi. Xo'p, chiqol taqilgan, rezinlari bor, poli tilinmagan. Oldi salonni ko'ramiz. Audio sistema bor. Bu qolgani radmi? Savdo bo'ldimi, tog'a? 39 ga bermadingizmi? Ha. Qarshi variant bo'lgani uchun bermagansiz. Faqat naqdga sotasiz. Qayerdiki? Sharg'undiki. Telefon raqamingizni ayting. 94 lik 511 24 62 1909-yilgi 07 bor, narxi 35 million aytilyapti, rangi oq. Buni ham motor radnoy. Balonlari yangi. Ko'ramiz. Iloji boricha bozorda bor 07larni chiqarishga harakat qilyapman. Yaxshilarini. Zapaskasi joyida, mana benzinda. Taglari ham zo'r. Chetki turibdi mashin. Birdan oldini ham ko'raylik. Chiqol taqilmagan. Xo'p, rezini bor, polik qilinmagan. Audio sistema bor. Probegini 69 ming kilometr yurgan. Mashina zo'r turibdi. Bars balon qo'yilgan ekan. Bu savdo bo'ldimi? 30 ga berilmadi. Variant bo'lmaydi. Deb bo'ladi. Variantga gaplashsa bo'ladi. Denodiki mashina. Telefon raqamingizni ayting. 91 lik 511 99 34. Endi navbat qora 07 ga. 2012-yil yili 45 million aytilyapti. Radnoy. Mana propan o'rnatilgan. Motorlari radnoy. Balonlari ham yangi turibdi. Mashina zo'r. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, tashqaridan ham chiroyli ko'rinib turibdi.
Faqat rangi qora ekan endi. Qora rang yoqadiganlarga 35 deyapti. O'zi qancha bo'ldi? Rezini bor, polik qilinmagan 35 savdo bo'pti. 35 ga berilmagan. Saloni xalchaxol taqilmagan. Radnoy mana audio sistemi magnitofon qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy o'ziniki. Variant bo'ladimi yo naqdmi faqat? Variant bo'ladimi? Qayerdiki? Deno o'zimizniki. Hop, telefon raqamini ayting. 97lik 554 88 88 Kraska qanday? Kraskasi pet nomer. Pet nomer. Pet nomeri bor faqat, ha? Bo'ldi.